Assalomu alaykum. Bugungi videoda juda ham foydali, ham mazali sabzavotli kulchalar tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib bitta kartoshka, bitta sabzini xomligicha qirg'ichdan chiqarib olamiz. Bitta piyozni mayda qilib to'raymiz. Keyin to'g'richaga elak qo'yib, 2 stakan un solib, un ustidan 1 choy qoshiqda rizq reytel, 1 choy qoshiqda tuz qo'shib, hammasini birga elakdan o'tkizib olamiz. Yana bir marta aralashtiriladi. Keyin o'rtasini ozgina ochib, 100 ml qatiq, 1 osh qoshiqda o'simlik yog'i, bitta tuxum, 100 ml sutni solib, yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha aralashtiriladi. Endi bu massaga to'ralgan piyoz, sabzi va kartoshkani qo'shamiz. Endi qo'l bilan yaxshilab aralashtirish kerak. Bir xil xamir holiga kelgunicha mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Gaz listiga pergament qog'oz yozib olib, yong'oqdan sal qattiqroq bo'lgan dumaloq zuvalichalar yasab olamiz. Yengilgina dumaloqlash kerak. Keyin gaz listiga qo'yganda ham orasini ochiqroq qilib qo'yiladi. Bu ozgina yoyilib, ko'tarilib pishadi. Endi oldindan qizdirilgan duxovkada 180 darajada usti qizarguncha pishiriladi. Ungacha sous tayyorlaymiz. Buning uchun idishga 1 osh qoshiq smetana, 3 osh qoshiqda qatiq, to'ralgan xohlagan ko'kat, bitta kichkina bo'lak chesnokni qirg'ichdan chiqarib solinadi. Va tabga qarab ozgina tuz qo'shib, hammasi yaxshilab aralashtirib olinadi. Mana sous tayyor bo'ldi. Mana sabzavotli kulchalar ham pishib tayyor bo'ldi. Endi ularni listdan olamiz, ozgina sovish kerak. Keyin hozir tayyorlangan sousni qo'yib, yoniga sabzavotli kulchalarni taxlab dasturxonga tortamiz. To'liq retseptini videoni tagiga yozib qo'yaman. Hammaga yoqimli ishtaha. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.